eblomasiz bolangizga vabshe va'da bermang, xo'pmi? Chunki bu bolani qalbini qattiq sindiradi. Keling, biz ko'rib chiqamiz. Siz farzandingizga nimadir va'da berdingiz. U kutvatdi, lekin u kutvatgan narsani siz olib kelib bermadingiz. Bola soatlab, kunlab, oylab kutvatdi. Oqibatda bolani yuragi sinmoqda. Baribir otam yoki onam shu narsani bermaydi degan holat. Bola o'ylaydi. Ha, ota-onamga yolg'on gapirish mumkin. Nega menga mumkin emas? Yoki bo'lmasa, aynan siz bergan vazifani bola, ya'ni oqibatini yaxshilik bilan olmasa, bola boshqa bu vazifani qilishga harakat qilmaydi. Esingizdami? Bolam, sen bugun 5 olsang, men seni zaparkka boraman. Shu gaplarni ko'pchilik eshitgan, lekin u bola bitta emas, o'sha 10 ta 5 nol bo'ldi. Lekin hali ham bola zaparkka borgani yo'q. Bola nima uchun shuncha ko'p 5 oldi? Chunki u zaparkka borish xohlaydi. Kichkinagina misol bo'ldi, lekin bitta yoshligimizdan eslab ko'rsak, bunaqa holatlar, va'da berishlar juda ham ko'p bo'lgan. Bolalar kutib, hafsalasi bir bo'ladi. Dunyoni u shunaqangi kichkina ko'radi va o'sha vaqtda u biladi. Men har qancha yaxshi idealni bo'lmay, baribir oqibatida hech nima olmayman degan narsa bo'ladi. Shuning uchun bolalarimizni lider bo'lishi yoki bo'lmasa hayotda kurashuvchanligi past bo'lishi aynan shu bizani tarbiyamizga bog'liq. Shuning uchun men yana aytamanki, bolangizga va'da berishdan oldin yaxshilab o'ylang. Agar bu va'dani siz eplay olmasangiz, va'da bermang.